uxlatuvdim, 5-siga qaytib qarayman. Dadamga bozordan tika olgin desam, ayam raddimdan uka o'tiribdi. Hamsiya 5 minutgina bolamga qarab turing. Ha, Obidga bering, qarab turadi. Ha, apting. Tekin enagamanki sizlarga. O'zimda kalam kamni qilganda sizda ham bolangizga qarayman. Olib chiqsangiz eringizni ham qarab o'tiraman. Bittagina 12 so'm bo'lgan deydi, gazini bosib ketadida bolaga qara, kashasini jidirlardan qutulaydi. Obidni ukangga qarab tur, opa-singillarga ishlayga borib keling. Hozir o'ylaydi, o'zi o'rtanchig'izni uxlatuvdim. Malades, endi buni o'ynat. Shu bo'shmanda soddamanda chirt etib birinchi tug'ilolmay akalamga o'xshab pisib. Kechira tug'ilganimda shu kunlar yo'qmidi. Allo, bir kuni. Obid, ukalaringga ovqat ber. Obid, ukang tuvagini tozala. Obid, ukalaringni uxlat. Ha, ayting, uxlatding, erkalatding. Bala qo'ygan katta farzand ekanda. Ha, Obid, qayerga ketyapsan? Yaqinda 12 mashina yutib olaman, ashunda ketaman. Qanday yutasan? Hozir Uzunbankda katta konkurs o'tkazilyapti. Ashida 12 yutib olishingiz mumkin. Shunchaki Uzunbank приложениесini skachat qilib olasiz, aksiya ishtirokchisiga aylanasiz. Har ikki haftada bittadan mashina o'ynaladi. Vo, zo'r-ku. Hozir skachat qilib olaman. Sen bor ukalaringga qara. Dadasi o'zining natijalari chiqdi, ishqib qiz bo'lsin-da. Ishqib o'g'il bo'lsin-da. Ishqibqin ayam qonidan bo'lgan bo'lsin-da. Voy o'g'il aka. Ya sali inson bo'ladi, nima qilyapsizlar? Har kunda umrim tuyak bilan sumakni o'rtasida o'tib ketyapti-ku. Ha, katta farzand bo'lgandan keyin qaraysan-da. Aybim katta farzand bo'lganimmi? Uka qaraverib, 15 ga kirmay qarib qolgan bitta menmi? Ya sizlarda ham shunaqami?